Javada haqiqiy sonlar turlari. Javada asosan ikkita haqiqiy sonlar turlari mavjud bo'ladi: float hamda double hisoblanadi. Float xotirada 32 bitli ishorali haqiqiy sonlarni saqlaydi. Saqlashda IEEE 754 standartidan foydalaniladi. Double esa 64 bitli ishorali haqiqiy sonlarni saqlaydi. E'lon qilishga qaraydigan bo'lsak, yangi fayl dars 3 float deng, aytaylik float a deng 2 butun masalan 3 ga. Jumla qoidasi bo'yicha mana har qanday e'lon qilingan qiymat double ko'rinishda bo'ladi. Uning float turda ekanligini ifodalash uchun haqiqiy sondan keyin f belgisini qo'yish kerak bo'ladi. Shunda xatolik yo'qoladi. Masalan 2.3 yozadigan bo'lsak, 2.3 f deb yozadigan bo'lsak, shundagina kiritilgan ifodalangan sonimiz float turida ekanligini ko'rsatamiz. Hop, sound ani ekranga chiqaraylik. 2.3 ni chiqayotganligini ko'rishimiz mumkin. Yoki aytaylik 2 ko'rinishda yozadigan bo'lsak, butun son, lekin floatimiz haqiqiy son bo'lganligi ikkidan keyin qoldiq qismini, ya'ni qoldiq qismini ko'rsatmoqda. 2 butun ko'rinishda. Xuddi shunday double, ya'ni haqiqiy son double ko'rinishda ifodalangan bo'lsak, double b aytaylik 2.5 yozadigan bo'lsak, bizda hech qanday xatolik mavjud emas. Double ko'rinishda ekanligini ifodalash shart emas. Jumla qoidasi bo'yicha e'lon qilingan son double ko'rinishda. Run qilamiz. Ishga tushamiz. Bu yerda 2.5 ni qiymatini chiqishini ko'rishimiz mumkin. Bundan oldingi darsimizda butun sonlarni bo'lganimizda qoldiq qismi tashlab ketiladigan edi. Endi bu xatolikni oldini olish uchun haqiqiy sonlardan foydalanishimiz mumkin. Buning uchun aytaylik float c deydigan bo'lsak, float c teng aytaylik 2 bo'lingan 3 ko'rinishda bo'ladi. Sound sni chiqaradigan bo'lsak, butunlar ko'rinishda. Nimaga keyin bu yerda bizda sonlarimiz butun va bularni butunga bo'lganimizda butun son bo'ladi. Shuning uchun kiritilgan natijada bizda haqiqiy son ekanligini ifodalash uchun aytaylik 2.0 ko'rinishda yozish tavsiya etiladi. Bu yerda bizda xatolik bo'lyapti, chunki qiymatimiz double'da bo'ladi, bizda float. Bu holatlarda nima qilish kerak? Masalan, double deb yozishimiz mumkin yoki keyinchalik konvertatsiya tushunchasini o'tganimizda bir turdan ikkinchi turga o'tish usullaridan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Runni bosadigan bo'lsak, 0 butun davrda 6 sonni ko'rishimiz mumkin. Shunday qilib
demak bizlar float hamda double orqali haqiqiy sonlarni ifodalashimiz mumkin ekan. Butun sonlar uchun foydalanadigan amallar bu yerda ham o'rinli hisoblanadi.